Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi bemorimiz O'zbekiston tumanidan 27-oktyabr kuni avtohalokat natijasida shikast olgan. Shikastlangan yuzasidan yashash joyida ambulator sharoitda konservatoriyani olgan. Hozirda bemorimiz klinikamizga chap chanoq so'ngimdagi shishga, harakat cheklanishiga, yura olmasligiga shikoyat qilib keldi. Bemorning klinikada to'liq tekshiruvlardan o'tkazilib, chap son suyagi ko'zlararo sohasidan sinib siljiganligi tashxisi qo'yildi va bemorga jarrohlik amaliyoti tavsiya etildi. Hozirda bemorimiz jarrohlik amaliyotiga tayyorlanmoqda. Bemorimizni jarrohlik amaliyotidan keyingi videolarni qo'yib boramiz. Chap quyug'ich katta bo'tmasini pastki qismidan tasvirlarni sindirganlar. Mana biz bemorni hozirgi kunda operatsiyaga tayyorladik. Bemorni oldin siqili tortmaga olib, suyalarni hammasini joyiga nisbatan keltirib olib, endi bilak yurishi plastinka chemni bilak yurishi plastinkasini qo'yamiz. Plastinkani qo'yamiz. Qo'ygandan keyin rentgenni albatta ko'rsatamiz. Bemorni hozir ortopedik stolga o'tkazib, tortmaga tortib, repassiya to'liq repassiya qilinadigan holatda qiynalmasdan operatsiya qilinadi. Ortopedik stolga tortganimizdan keyin repassiya qilingan holatimiz. Mana endi operatsiyaga qo'yib, plastinkani qo'yamiz. Plastinka qo'ygan plastinkamizni ko'rsatamiz.